Assalomu assalomu alaykum aziz do'stlar, hurmatli yurtdoshlar. Mana bugungi videomizda xudo xolasa biglarimizni hamda bronzalarimizni ko'rsatib o'tamiz. Biroz 7-8 big 6lar. Mana sayrga olib chiqdim bularni. Chunki olib chiqmasam mana bitta indigimiz bor edi-yu kasal bo'lgan. Bilsanglar, o'shani oyog'i ikki tomoni shishni boshladi. Bularni progulka shu aylantirib turish kerak ekan bularni ham. Ko'pdan beri shu katakdan chiqarmasdan boqayotgandik. Shunga hozir qanday ko'rinyapti? Videoni kamerani telefon o'ng tarafini olyapman, chunki ovozim past kelyapti, o'zim ham sezdim. Telefon eskimi, nimaymi, mikrofon yaxshi ovoz bermaydimi? Hozir man bitta narsasi qolgan qoldi mana biglarni tutdi, bargi nemi ekanda qaranglar, tokdi tutdi, mana shu bronzali ham toklarni bargini yeykan, olma daraxti bargini yeygan, o'zimiz jaydari indigilar yemaydi. Biroz issiqqa toblanib mazza qilib yotibdi. Xullas, niyatimiz bor mana shu jaydari indik boqardik oldin. Effektidan buniki tezroq bo'lar ekan go'sht yo'nalishiga, xudo xohlasa shu shularni ko'paytirib yana videolarni kuzatib turinglar, sonini ko'paytirib bularni nasib yaqin kunlarda yana shu xalqimizga yetkazib berish xizmatlarini ham yo'lga qo'yamiz, xudo xohlasa shu hamma xonadonga ikkitadan bittadan boqsa ham misol yangi yilga go'sht dehqonchilik bo'ladi. Bittasini so'ysangiz bitta qo'chqor so'yganda gap ham qolgan qutgan oziqalarni tamoyi boyoki nonlar, qotgan nonlar, har xil ko'choqlarni yeb o'zini yemidan bermasangiz ham mana katta kattaroqni olsangiz bo'laveradi. Oladigan odamlar bo'lsa sotiladi, narxini kelishamiz. Faqat oladigan odamlar telefon qilsin aziz do'stlar. Makonlarni sotmaymiz, mana xo'rozlardan sotamiz. Agar oladigan jazman insonlar bo'lsa sotamiz, chunki biz yana xudo xohlasa uyimizda jaydarlar ham bor, agar qiziqqanlar bo'lsa bajonidil sotamiz, majburiy emas. Endi hamma ham qiziqmaydi, kimdir mana olib uyiga yangi yilga boqib mazza qilib shu bayramgacha, именно yangi yil bo'lishi shart emas, boshqa kunlariga ham, yaxshi kunlariga oilaviy boqib o'sha suyib yeymiz o'zimiz desalar bemalol bo'ladi. Ham arzon qo'yiga nisbatan, ham to'yimli, mazali, ham o'zi tayyor bo'ldi, 2-3 oyga tayyor bo'lib qoladi, katta katta bo'lib semiradi bular. Mana bronzalar ham mana biglardan qolishmaydi, bronzalarni go'shti shirin, bularga nisbatan qimmatroq bo'ladi bular. O'zimiz jaydarlar lekin uncha go'sht qilmasligi mumkin, bular ko'p go'sht qiladi, 15 kilo yasha boradi. 10 kilo qilsa ham qisqa fursatda ichida sizga yomon bo'lmaydi, 2 yil boqib 10 kilo bo'ladi jaydarlarimiz ko'p bo'lsa. Bular xudo xohlasa mana 3 oyni ichida 10 kilo garantiya go'sht qiladi mana shular. Hozir man bularga o'zini yemidan beryapman, aralashtirib makkajo'xorini maydasi, bug'doyni maydasi, bug'doyni o'zini, keyin tarvuz po'choq, qovun po'choq, tarvuz qovunlarni o'zini sotib olyapman arzonrog'ini, aralashtirib suv qo'shmasdan o'shani ta'mini shu qolgan po'choqlarni yeyapti. Kepayib berganim yo'q, hali 1 gram ham, qotgan nonlardan ozroq qo'shib beryapman, kam. Asnoni tabiiy mahsulot yeyapti mana shular. Telefon nomerlarimni aytib o'taman, mana shu videoni oxirigacha ko'rgan odamlar qiziqqan odamlar bo'ladi. 90-86-09-76 kelishsak aziz do'stlar sotamiz, buni olib yurgan bilan foyda yo'q, oladigan odam bizni sotamiz. Bu masala olmayman desa ham mayli, o'zimiz boqaveramiz, bizga zarari yo'q, biz o'zi bundan qo'rqmaymiz, kasal bo'lmaydi bular, yashasa bo'lmaydi. Mana 7 kilodan oshyapti mana oqlarimiz, narxini kelishamiz, man o'zim ham bilmayman to'g'risi, biror narxga kelishamiz. Mana bemalol mana shuni bittasini boqsangiz, mana qara bronzalar 10 kilo 100% 10 kilo go'sht qiladi, mana ko'tarib bo'lmaydi bir qo'lga, og'ir
Ben bunlar makyollar bile satılmıyor. Büyük köpeğitirsin gözümüzde. Bana bu bana dik oldu. Harayla hani güzel. Appa appa katta katta bitti. Kattalıyım. Bu ne hep konuşmuyor. Ligin yoş kişiyle. Bitken ispatan yoş kişiyle bunlar. Odam yüzü de örgen adı. Yavaş. Koçmuyor. Her gün ötürseniz bakıp aldızdan gitmeyin. Ben çıkıp gitsem boşluyor bizimle yürüyüştü. Yürüyüydü. Kızık. Şu zamanı bence makul. Bu da spaka oyunu. Kızımız cahederlere uçmaydı. Bu da cüde spaka oyunu. Cahederlerine özünü yürüyü bu. Katlı katlı dalalaya ulu yakış. Bunun için bana şuna kadar tavsiyelerim bir bol uğramız. Kıda olasa. Kanalımızga obuna bo'linglar aziz do'stlar, layklarni bosinglar, videoni keng tarqalish uchun, kanalni rivojlantirish uchun. Siz qo'shasiz, bizga daromad yo'q kanaldan. Mana shu xalqimiz uchun bepul reklamalar qilib beryapmiz paranda chiqvozlariga. Shu shunaqa gaplar aziz do'stlar, kanalni kuzatish davom etinglar. Yaxshi-yaxshi videolar bo'ladi, xudo xolasi foydali. Rahmat hammalaringizga e'tibor uchun. Yaxshi kunlaringizga. Xudo xolasa boraylik to'ylaringizga mana endi go'shi tabiiy mahsulotlarni yetkazishni davom ettirib etaveramiz. Xudo xolasa. Niyatimiz ham shu. Halol va toza tabiiy mahsulot. U dori berib, boqqan boshqa tabiiy mahsulot berib, shu yo'nalishga urg'u berib o'rgatish kerak odamlar. Albatta vaqti bo'lsa, iloji boricha vaqti bo'lsa. Uyda, uy sharoitida qilib bersa bo'ladi. Juda yaxshi biznes. Daromadi ham yaxshi. Endi buni tez olib boqib suyiyman desa, yosh kattaroqini olsa o'lmaydi. Boqadi, bir 50 ming so'm, 60 ming so'm xarajat qiladi, zato go'sht dehqonchilik bo'ladi. 10 kilo qilgan taqdirda ham 8 kilo 100% garantiya go'sht beradi. 8 kilo go'sht ham hozir emas, hozir mol go'shtini hisoblasangiz, bularniki 70 minglar bor kilosi. Mol go'shti 100 mingga chiqdi. Har bu mazali bu, yog'li, zo'r mazali bo'lgan go'shtlar. Kichkina-kichkina. Aziz do'stlar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Videoni to'xtatamiz. Kuzatishda davom etamiz.